Assalomu alaykum. Uzr, men Kanada firmasining vakili bo'laman. Baqvat, baqvat o'qating. Erkak qo'shlarimda men haqimda surishtirgani o'zingiz uyalmadingizmi? Meni vazifam. Shunaqami? Ko'rdingmi? U ishlashga rozi. show-business.uz Show business olama. Hoy, o'zi menga nima istaysiz, a? Nafratlanaman sizdan. Eshitdingizmi? Nafratlanaman. Bo'ldimi? Pagoningdagi yulduzlar to'kilib. Baqirmang. Bas. Bordim. Men o'zimni hech narsa o'g'irlamadim.